Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Zolushka magazinimizda bir-birisidan chiroyli bo'lgan yangilik modellarimiz keldi. Bu safargi modellarimizni aniq faqat Zolushka magazindan eng arzon baholarda xarid etib ketishingiz mumkin. Videoni oxirigacha ko'ring. Videoni oxirida bahosi aytib o'tiladi. Hozir esa обзор larimizda razmerlari и variantlarini tanishtirib o'tamiz. Qani ketdik. Balandroq каблук kiyaman degan akalarimiz, opa singillarimiz uchun bo'ladi. Variantimiz Jasmine firmasidan, razmerlari 35 dan 39 gacha. Ikkinchi modelimiz esa birinchi modelimizdan каблук salgina balandroq, lekin platformasi ham farq etadigan modelimiz. Agar platformamizni каблук dan olib tashlayman desangiz, ozgina каблук qoladi, yurmaklaringizga dim удобный bo'ladi. Bu modelimizni razmerlari 34 dan 39 gacha chiqadi. Jasmine firmasi. Yana bir yangilik kelgan modelimiz Guero firmasidan bo'ladi. Original variant past каблук da bo'ladi. O'qituvchi akalarimiz yo bo'lmasa student qizlarimiz uchun dim ma'qul variant. Razmerlari esa 37 dan 41 gacha chiqadi. Bu modelimiz ham yangilik kelgan modellarimizdan birisi. Молочный цвет i, qora цвет i bor. Razmeri 37 dan 41 gacha chiqadi. Firmasi Guero firma. Ozgina каблук li variantimiz. Оптом dan ham topish qiyin bo'lgan variantlarimiz toza keldi. 35 dan 39 gacha razmerlari bor. 3 xil цвет i bor. O'rtacha каблук bo'ladi. Oyoqda dim аккуратный lazer variant bo'ladi. Qora цвет idan ham bor, xudo xolasa. Yana bir yangilik modelimiz. Bularımizdan razmerlari 35 dan 39 gacha chiqadi. Firmasi Guero firma. O'rtasida Swarovski kashta ishlangan, ko'ynaklaringiz ilishib qolmaydi, bemalol hazat kiysangizlar bo'ladi. O'rtacha каблук. Bu xaki цвет imiz. Qora цвет idan ham bor xohlasangizlar. Keyin ochiq молочный цвет i bor. Keyin hozirda trendda bo'lgan цвет imiz бордовый цвет. Endi videomizni eng qiziqli joyina keldik. Ya'ni hozir обзор qilib o'tgan modellarimizni sizlarga bahosini aytib o'tamiz. Zolushka magazinda YouTube kanali obunachilari uchun shu tuflilarimiz 150 ming so'mdan bo'ladi. Agar obunachi bo'lmasangiz 150 ming so'm emas, 350, 300, 250 ming so'mdan xarid qilasiz. Obunachilarimiz uchun 150 ming so'm. Sizlarni hammangizni Zolushka magazinda kutib qolamiz. YouTube kanalimizni rivoji uchun sizlardan like ham kanalimizga obuna bo'lishlaringizni so'rab qolamiz. Hammaga rahmat.